O'zimga qanday qilib to'g'ri прикорм kiritdim. Agar siz endi прикорм boshlamoqchi bo'lsangiz va nimadan boshlashni bilmayotgan bo'lsangiz, videoni oxirigacha ko'ring, aniq sizga foydali bo'ladi. Birinchi bo'lib ishni qanday qilib to'g'ri kiritish mumkinligi haqidagi ma'lumotlar bilan tanishib chiqishdan boshladim. Va bu jarayonda menga eng katta yordam bergan yordamchim trackerimni tayyorlab oldim. Qizimni tayyorgarlik belgilari 6 oylikdan boshlandi va birinchi bo'lib кабачок berib ko'rdim. Boshda ozgina ozginadan keyin sal ko'paytirib, undan keyin qovoqcha, sabzi qilib sekin holatini kuzatishni boshladim va trekkerimga belgilab ketar edim. Qizim ko'proq mahsulotlar bilan tanishganidan keyin sekin-sekin murakkab tarelkalar yig'ib berishni boshladim. Bolaga oddiy xohlagan narsalarni emas, balkim to'g'ri balansli likopcha yig'ib berish kerak. Oqsil, uglevod qilib eslab qolish juda ham qiyin, lekin men bu jarayonda umuman qiynalmadim, chunki bu trekkerni ichida bor edi va unga qarab bemalol tarelkalarimni yig'ib tashlardim. Oshxonada bo'lgani uchun juda ham qulay. Qizimga erinmay tarelkalar yig'ib berishim natijasi nima bo'ldi? Qizim 9 oylikka kelib 60 dan ortiq mahsulotlar bilan tanishdi va hozirga kelib bemalol ovqatlarni o'zi qo'li bilan ushlab, maza qilib yeydi. Agar sizga trekker haqida to'liq ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada plyus qoldiring.